Assalomu alaykum. Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga dushanba 3-iyul Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Chimyon qishlog'idamiz. Chimyonda sentrdamiz. Akamiz mana shu yerda boqib yurgan dehqon akamizni mana shu simentalda bolasi navosimiz bitta ena bola mol darqasi turgan. Shuni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz kanalimizga. Mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisasini bossangiz biz kiritayotgan mana shunaqa dehqonlarni dan chorvalarni sotib olishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, lakbos qo'llab-quvvatlab turinglar. 75 kunlik, 80 kunlik yaqin buqacha. Qarang, oyoqlarining yo'g'onligini qarang, orqani qarang. Shoqlar kuydirishibdi. Juda ham zo'r. Bular 1 metr chiqadi. 2 oylik, enasi xudo xolisa salkinda enasi yetib qoladi. Keyin bitta sigirimiz bor ekan mana. Sara 4-chisiga, buni ham bolasi simental urib qo'yilgan mana. Nech kunlik bo'ldi bu? Yelinini qarang idishini. Sigirmisan sigir, 1 metr 5 santimetr 10 santimetr chiqadi. Bo'ylar 1 metr 10 santimetr 5 santimetr chiqadi, lekin sutni yorib tashar ekan, sotgani unashmayotgan ekan. Men o'zim qiziqib, aka soting soting deb nima qilyapman? Uydagilari unashmayotgan ekan, sotmaysiz deb. Dalaga chiqqanda qo'yib yuboryapmiz. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon raqamlari sarlohada yopishtirib narx aytadi. Ammo sigir zo'r ekan. Ertalab 7 litr sog'ishyapti. Shu bo'yi boqqa yuribdik mana dalada. Bolasi simental g'unaji. Bu ham simentaldan qochgan mana bu ham. Buni olsa. Gibrid variantidan ikkalasi ham. Gibridlardan. Narxini aytsam 9 mingdan 8 million demaymiz. 9 million kami bor. 9 million kami bor. Ammo navosi zo'r ekan. Bo'ladigan navosi. Bu ena bolani 11 million kami bor. 11 million kami bor. Kimga sut zaril bo'lsa, shu sigirni tavsiya qilaman. 4-chisi ekan, lekin ancha-muncha 3-chisi, 2-chisi, 5-chilarga ham dam berib qarang. Akamiz dehqon. Bemalol bexijolat. Telefon qilib adresni olib kelaverasizlar. Qiziqqanlarga marhamat. Ha? 10 litrgami? Ha, 10 litr indamay beradi. Ertalab 7 litr sog'di deyapsiz-ku. Hozir 5 litr indamay sog'adi. Hozir kechpet borgan, ha? Mana qarang, shovi yo'q ekan, yaxshi ekan. Bo'ylari pastakkina-yu, yelini zo'r ekan-da buni. Shamolda ovozim qanaqa chiqyapti bilmayman. Mana jalada yurgan sigir. Bu sotilmaydi bu enasi. Bitta shu qoladi. Uchalasi sotiladi. Bu navosa sotiladi mana. Telefon raqamlari 93lik 979 68 71. Telefon qilaverasiz. Juda ham zo'r. Sigirga ham gap bo'lgan, navosga ham gap bo'lgan, qarang. 2 oylikda endi o'tibdi-da. 75 kun. 20 aprel 2 oylikdan o'tibdi. Shoqlarni kuydirib qo'yishibdi. Takichi. Belanmagan-da. Yosh bo'zi ishqibozlarga mana. Buni olsalaringda man qarang. Bolasi simental, bu ham shunga o'xshab ketadi inshaalloh taolo xolasi. Zo'r bo'lib ketadi. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.